بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Savol bot kanalimizga savollar ko'p kelyapti, faqat biz o'sha muhimlarini qayta takrorlanmaganlaridan ba'zilarini olib javob berishga harakat qilyapmiz. Bugun muxtasar talxis, xulosa ma'nosida bir savolga to'xtalamiz. Bu savol Imom Mahdi haqlarida. Imom Mahdi haqlarida savol jo'natgan bir birodarimiz Nusratulloh bo'lsa kerak nomlari. U kishi va yana boshqa bir ikkita odamlar ham yozgan. Imom Mahdi to'g'rilarida mavzular ko'tarilyapti ekan hozir. Iso alayhissalotu vassalomning nuzullari, Imom Mahdi ni chiqishlari, qiyomat alomatlari to'g'risida ba'zi munkirlar, inkor qiluvchi, tan olmovchilarning orasida har turli ig'volar ahli sunna val jamoaning muntasiblariga shubhalar tarqatayotgan, yangi islom tushunchalarini endi o'rganayotgan musulmon aka-uka opa-singillarimizni shubhaga tushirayotganlarga ahli sunna val jamoaning mavqifi, pozitsiyasi Imom Mahdi tushunchasida qanday bo'lishi kerak degan ma'noda savol kelgan. Shu savolga muxtasar tarzda xulosalar bilan to'xtalamiz. Keyin boshqa savol javoblarga ham vaqtimiz qolsa o'tamiz. Imom Mahdi to'g'rilarida Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan juda ko'p hadislar rivoyat qilingan. Bu rivoyatlarning soni bir qancha. Hatto ba'zi ulamolar mutavotir deyishgan. Mutavotirki ma'naviy ma'noda mutavotir deyishgan. Mutavotir degani lug'atda o'zi ketma-ketlikka aytiladi. Tawataratul matar desa, masalan, yomg'ir ketma-ket orqasi uzilmasdan yog'ilsa, yomg'ir ketma-ket yog'di deyiladi. Jala quydi deymiz biz o'zbek tilida. Arablarda o'sha yomg'irni orqama ketin bir-birini quvlab yerga tushishligini tavatara deydi. Bu lug'atda istilohda musulmon ulamolarining qo'ygan ta'rifida rivoyat qilinayotgan xabarning roviylari soni ketma-ket qatorma-qatorligidan ularni sonini aniqlashtirish imkoniyati bo'lmaydi. Bitta ma'nosi. Bu men soddaroq qilib aytayapman. Hadis ulamolari, hadis istilohi borasidagi ulamolar mutavotir kalimasini ta'rifida roviylar o'zaro bir narsani kelishib olishliklari aqlan mantiqan imkonsiz bo'lgan narsaga mutavotir deyiladi. Ya'ni bir xabar yetib kelyapti bizga, o'sha xabarni yetkazib kelayotgan odamlar o'zaro bir joyga yig'ilishib shu xabarni tarqataylik, yolg'ondan odamlarga shuni tarqatib yuboraylik deyishligi tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada. O'sha tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada yetib kelgan xabarni mutavotir deyiladi. Bunga masalan podshohlarning xabarlari misol keltiriladi. Masalan deylik, tarixda Aleksandr Makedonskiy degan odam o'tgan. Iskandar Maqduniy tarixda bu odam o'tgan. Iskandar Maqduniyning tarixda mavjud shaxs ekanligi avloddan avlodga xabar orqali yetib kelgan. Bizga qadar bu Iskandar Maqduniyning, Aleksandr Makedonskiyga o'xshagan shaxsning, Zeus degan xudoga sig'inadigan qo'shtirnoq ichida mushrik podshohning xabari bizga qadar yetib kelgan. Tarixda ajdodlar, bizdan oldinga o'tgan inson zoti, ya'ni bizning oldimizda, ya'ni tarixda o'tgan odamlar, kelinglar yig'ilishib hammamiz tarixdagi avlodlar uchun bir xabar qoldiramiz. Xo'p, qanaqa xabar? Iskandar Maqduniy degan odam o'tgan,
shuni mashnaqa ishlari bo'lgan, falon joyga bosib olgan, piston joyga borgan degan xabari tarqatib yuboramiz deyishligi tasavvur qilib bo'lmaydi. Bu xabarlar insonlarga shu qadar keng tarqalganki, bir-birini tanimagan odamlar ham bir xil rivoyatni, xabarni tarqatadi. Buni nima deyilar ekan? Mutavotir deyiladi. Masalan, tarixda Napoleon degan shaxs o'tgan. Fransiyadan chiqqan odam. Napoleonni biz o'tgan shaxsmi desa, ha deymiz. Yo'g'e, Napoleon degan odam bo'lmagan o'zi tarixiy shaxs. Uni odamlar tarixda to'qib bizga tarqatib yuborgan desa, hech kim buni tasavvur qilmaydi. Yo'g'e, hammani ko'z o'ngida bo'lgan u. Yolg'on to'qib bo'lmaydi bu haqida. Misol, insonga tushunarliroq bo'lishligi uchun soddalashtiryapman. Xuddi mana shu tarif hadisi shariflarning payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bizga qilingan rivoyatlarida mutavotir nomini olsa, o'sha mutavotir hadislarni sahobalar, tobeiylar, o'sha saodat asrining insonlari bu xabarlarni o'zaro yig'ilishib, to'qib tarqatishlari mumkin emas, tasavvur qilib bo'lmaydi. Masalan, payg'ambar alayhissalotu vassalomdan mahsiga mashx tortish haqidagi hadis shunaqa ko'p sahobadan rivoyat qilingan. Ko'p, 100ga yaqin sahobadan rivoyat qilingan. Ularning shu rivoyati undan keyin sahobalarning shogirdlaridan minglab bo'lib ketadi. Har bitta sahoba 10tadan odamga aytib bersa buni, bu yog'i 1000, undan keyingilar 10tadan esa 10 ming, 100 ming, millionlab bo'lib ketadi roviylar. Hadisning roviylari minglab, millionlab, 100 minglab bo'lib ketadi. Mana buni nima deymiz? Mutavotir deymiz. Mutavotir. Shu joyda bir narsani aytib ketay. Imom Buxoriyga o'sha Imom Mahdi chiqishlarini inkor qiladigan sunnat inkorchilari hozir shu gap tarqatayotganlar. Imom Buxoriyning 600 ming hadisni yodlab, 600 ming hadisdan Sahih Buxoriydagi 7 mingdan oshiq hadisni chiqardim degan gaplarini o'zlarining arifmetik hisoblari bilan hisoblab, bir inson 600 ming hadisni umri mobaynida yodlab, o'rganib yetkazishi mumkin emas deb shubha tarqatishyapti. Ular hadis istilohlarini, hadis turuqlarini to'g'ri tushunmaganlari uchun bu narsalarni Imom Buxoriy rahimahullohga nisbatan tuhmat tariqasida tarqatishyapti. O'sha 600 ming hadisni bilaman degani Imom Buxoriyni, 600 ming hadisni yoddan bilaman degani, bitta hadisni 100ta sahoba rivoyat qilsa 100ta hadis bo'ladi bu. Va 100ta sahobadan 10tadan odam rivoyat qilsa, bu 100ni 10ga ko'paytirsangiz 1000ta bo'ladi. 1000 101 ming bo'ladi o'sha hadis. O'zi bir dona hadis. 101 ming turuq bilan rivoyat qilinyapti. Endi undan keyingi avlod agar 10tadan aytsa 10 ming bo'ladi. Bitta hadisni o'zining turuqlari qaysi odamdan rivoyat qilinyapti? Kim orqali kelyapti? Kim kimga aytib beryapti? Kim kimga aytib berayotganiga guvohlik beryapti? Mana bularni hammasini hadis istilohida hadisning sanoqlariga nisbat beradi muhaddislarimiz. Imom Ahmad rahimahullohni 1 million hadisni yod bilganligi haqida rivoyatlari bor. 1 million, har bitta hadis alohida emas. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan jami to'plangan hadislar soni 50 mingga bormaydi o'zi asli. Ahkom hadislar 4 ming atrofida. Mutlaq hadislarni o'sha Kanzul Ummol degan kitob bor, takrorlari bilan 30-33 ming atrofida hadis rivoyat to'plaganlar. Hamma sahih to'plamlar bo'lsin, boshqa sunnalar bo'lsin to'plaganlar. Lekin hadisda 600 ming hadisni bilaman deyishlikda, mana bu man ishora qilgan hadisni rivoyat qilishlikdagi mutavotir mavqif, mutavotir darajalarning sonlarini ham hisoblanadi. Shuning uchun sunnat inkorchilari Ahli sunna val jamoaning usullariga o'zlaridan qo'shib shubha tarqatishlarini eplasha olmaydi. Bu ilmlarni biz odamlarga tushuntirib, o'rgatib borar ekanmiz. Inshaalloh ularni ya'ni ko'pik suv ustidagi ko'pik ekanlari demak yuzaga kelib chiqadi. Imom Mahdi rahimahulloh Imom Mahdi ajjalahulloh u kishini tezroq chiqishlarini Alloh subhanahu va taolo nasib qilsin. Bu gap ba'zilarga intriga bo'lmasin. Shi'alar uni ajjalallohu farajahu deb duo qilishadi. Shi'alar bilan ahli sunnaning o'rtasida mavqif,
imom Mahdiy to'g'rilarida o'ziga yarasha farqlar bor ularga e'tiqod ma'nosida. Bularni aytamiz. Imom Mahdiy, bu Mahdiy ism emas. Mahdiy al-Mahdiy hudiya yoki hada kalimasining ismi maf'uli, hidoyatlangan, to'g'ri yo'lga yo'llab qo'yilgan ma'nosi bor lug'atda. Nabiy sallallohu alayhi vasallam hadis sharifda aytadilarki, Sabon radhiyallohu anhu'dan menimcha bir rivoyat aytadilarki, alaykum bi sunnati va sunnati xulafa'ir roshidin al mahdiyin deganlar. Sunnatimni lozim tutinglar, mening sunnatimni lozim tutinglar va mening roshid va mahdiy bo'lgan xalifalarimning sunnatini lozim tutinglar deganlar. O'sha xalifalar to'g'risida, ularning sifatlari to'g'risida Nabiy alayhissalom ularni ham mahdiylar deganlar. Mahdiyin hidoyatlangan, to'g'ri yo'lga ilhomlangan odamlar deganlar. Mana bu hadisning lug'aviy ma'nosiga ko'ra mahdiy ism emas, sifat. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan o'sha imom Mahdiyning chiqishlari to'g'risidagi rivoyatlar ma'nan mutawatir dedik. Endi mutawatirni ta'rifini keltirdik. Qanaqa bizga yetib kelish kerak? Ya'ni yolg'onga kelishi bo'lmaydi uni. Endi ma'nan mutawatir qanaqayu, sanad jihatidan mutawatir qanaqa? Buni ham farqi bor, buni ham aytib ketsak inshaalloh ilm bo'ladi. Odatda mana shunga o'xshagan suhbatlarda talaba ilmlar yoki birodarlar, hamdarslar qo'llariga daftar ruchka olsalar, muhim joyini yozib qo'ysalar, bu ilm bo'lib qoladi. Chunki biz hozir aytib berayotgan gaplar 10-20 lab kitoblardan olingan xulosalar hisoblanadi. Xulosalarni 10 ta 20 ta kitob o'qib chiqarishga vaqt sarflashdan o'tirib eshitilgan suhbatni yozib qo'yilsa, inshaalloh bir ilm bo'lib qoladi. Demak, mutawatir ikki turli bo'ladi. Sanad jihatidan mutawatirlik bor, ma'no jihatidan mutawatirlik bor. Sanad jihatidan mutawatir roviylarning soniga qarab o'lchanadi. Ular orasida, demak, roviylarning soni shu darajada ko'pki, kelisha olmaydi yolg'onga ular. Tasavvur qilib bo'lmaydi yolg'onga kelishligini. Hatto bir-birini tanimagan odamlar ham payg'ambar alayhi salatu va salomning hadislarini bir xil rivoyat qila oladi. Chunki eshitilgani aniq uni. Ma'no jihatidan bu. Sanad jihatidan. Endi ma'no jihatidan mutawatir nima degani desa, hadislar ohad bo'ladi. Masalan, hadislarni mutawatirdan ikkinchi taqsimi ohad, ya'ni roviylar ichida sanog'ini ham qo'ygan ba'zi ulamolar. Roviylar ichida sahobadan 10 ta, tobi'idan 10 ta, tabi'a tobi'idan 10 ta kamida roviy rivoyat qilish kerak, toki muhaddis o'zining hadis to'plamiga kiritgunga qadar sanatlar bosqichlari kamida 10 tadan bo'lish kerak. Undan past bo'lsa, roviylar ichida bitta qatnashib qolgan roviy bo'lsa, uni ohad deyiladi. Ohad degani birlik degani o'zi. Birlik. Masalan deylik, Hazrat Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. Imom Buxoriy keltirganlar, innamal a'malu binniyat va innama likulli imri'in ma nawa hadis. Albatta amallar niyatga ko'ra baholanadi. Har bir kishi niyatiga ko'ra erishadi degan hadis. Mana bu hadisni ohad hadis deydi ulamolar. Nimaga? Bir dona Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. Boshqa sahoba buni rivoyat qilmagan. Bir dona Hazrat Umardan qilingan rivoyat. Ohad hadis. Hazrat Umar buni xutbada aytganlar, juda ko'p sahobalar Hazrat Umardan eshitgan va bu yog'i ko'payib ketgan keyin. Buni ohad deyiladi. Endi ma'nan mutawatir qanaqa bo'ladi desa, o'sha ohad hadislarni jamlamasi ko'p, mavzu turli xil, turli xil mavzular ichida bitta mavzu mushtarak. O'sha mavzu, o'sha turli xil mavzular ichida mushtarak bo'lganligi uchun ma'no jihatidan mutawatir deydi. Masalan deylik, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hazrat Aliga bir hikoyani, bir hodisani aytib berayotganlarida, kelajakda shu bo'ladi, meni aytratimdan, ya'ni avlodimdan, ahli baytimdan Mahdiy chiqadi.
Boshqa bir sahobaga aytyaptilarki, qiyomat kuniga bir kun qolsa ham Alloh taolo o'sha kunni shunday uzaytiradiki, o'sha kunda bir solih inson chiqib, dunyoni xuddi zulmga, javrga to'lganidek adolat va tenglikka to'ldiradi, deyaptilar. Boshqa mavzuda yana Mahdi haqida mavzu ketyapti. Yana boshqa bir sahobiy ayolga yana aytyaptilar, yana Mahdi mavzusi. Raviylar yakkalanib qolsa-da, mavzu ko'p mavzular ichida Mahdi mavzusi, Mahdining chiqish mavzusi qiyomat alomatlaridan biri ekanligi o'sha mavzularda qayta-qayta takrorlanyapti. Mana buni ma'nan mutawatir deyiladi. Men soddaroq tushuntiryapman, ilmiy istilohlari ko'p, ta'riflari ko'p. Shundan bittasi shu demak. Demak, Imom Mahdining zuhurlari, chiqishlari ahli sunna val jamoaning aqidasiga ko'ra haq. U kishi qachon chiqadilar? Yer yuzi zulmga to'lib, javrga to'lib, butun insoniyat zulm ichida endi nima bo'ladi deb turganda u kishi chiqib isloh qiladilar. Yana hadislarda men hadislarni hammasini ma'nolarini o'sha sahih rivoyatlarda kelgan hadislarning ma'nolarini jamlab aytib beryapman. Arabiyasini o'qib o'zbekchasini aytishim vaqtni olmasin degan ma'noda. Va barchasini sanatlari bor sahih rivoyatlarga qadaladi, shu ma'nolardan olib aytayapman. Imom Mahdi o'zlarining Mahdi ekanliklarini bir kechada biladilar. Ungacha bilmaydilar. Oddiy biz bilan birga yurgan inson bo'ladi u kishi. Mashriqdan chiqadi degan rivoyatlar bor. Mashriq o'sha yaqin sharq o'lkalari. Ba'zilar Suriya, ba'zilar Iroq, ba'zilar Turkiya atroflari, shu atroflarni aytishadi. O'sha joydan chiqishlari haqida gap bor. 40 yoshga to'lganlarida chiqishlari to'g'risida rivoyatlarda ishoralar bor. Va Ka'bai Muazzamada u kishiga bay'at beriladi. Bay'at Ka'bai Muazzamada va ismlari Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ismlari bilan bo'ladi. Bir xil bo'ladi. Muhammad bo'ladi ismi. Demak, Mahdi u kishining laqabi bo'ladi, ya'ni sifati. Ismlari Muhammad bo'ladi. Mahdining otalarining ismi payg'ambarimiz alayhi salatu va sallamning otalarining ismi bilan muvofiq bo'ladi. Bir xil bo'ladi. Abdulloh bo'ladi. Imom Mahdi Dajjol chiqqanda Isa alayhi salatu vasallam tushganlarida zohir bo'ladilar. O'zi Dajjol bilan birga Dajjol bilan jang qilib, Dajjol Imom Mahdi va u kishiga ergashgan osonlik, sobit bo'lgan, sodiq bo'lgan iymon ahllarini o'ta qiyin ahvolga soladi. Dajjoldan chekinib Madinai Munavvaraga siqishib qolishadi. Dajjol Madinaga kira olmaydi. Dajjol Makka mukarramaga, Madinaga munavvaraga kira olmaydi. Shunda Isa alayhi salatu vasallam tushadilar va Dajjolni o'ldirishadi. Shunda Imom Mahdi Isa alayhi salatu vasallamga keling namoz o'qib bering deydilar. Keling namoz o'qib bering deganlarida u kishi Isa alayhi salam yo'q, sizlarning ba'zingizga amirsiz. Deydilar, Alloh subhanahu va taoloning bu ummatga bergan karomati, bu ummatga bergan izzatidan biri ummatimizning, bizni Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ummati bir nabiyga imomlikka o'tadi. Bu ummatning sharafidan deydi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadislarida bu kelgan. Imom Mahdining chiqishlari to'g'risida insonlarning mavqiflari uch xil. Bittasi shialar. Ular haddan oshgan. Imom Mahdi to'g'rilaridagi aqidalari ularning e'tiqodlarini rukni hisoblanadi. Ular Imom Mahdiga ishonmagan odamni musulmon hisoblamaydi shialar. Shialarda imomat la ilaha illalloh Muhammad rasulullohdan keyin imomatga iymon keltirishlik farz hisoblanadi. Imomatning birinchisi ularning e'tiqodida Hazrat Ali radhiyallohu anhu. Ali radhiyallohu anhu gacha bo'lgan Abu Bakr Siddiq, Umar ibn al-Xattob, Usmon ibn Nurayn radhiyallohu anhum ajma'inlarni ular zolimlar deydi shialar.
xilofatni, imomatni Alidan tortib oldi bular deyishadi. Hazrati Aliga zulm qilishdi deyishadi. Vaholanki, bu shiyalarning g'ululardan. Voqealik unga ya'ni musoada bermaydi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu bir nechta o'g'illari, nabiralari, avlodlarida Umar degan, Abu Bakr degan, Usmon degan bir qancha o'g'il nabiralari, zurriyatlari bor. U kishi ularni zolim tog'ut bo'lganini bilganlari deydi, zolim tog'ut bo'lgan deydi o'zlaridan oldingilar o'g'illarining, farzandlarining, zurriyatlarining nomiga buni qo'yishmasdi. Xo'p, Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan keyin sahobalardan bir qanchalarini dindan chiqib ketdi degan tug'yonga ketgan shiyalar. Ularning bu tug'yonlari sababli islom manbalaridan bir qancha manbalar inkor qilingan shiyalar tarafidan. O'sha inkor qilinganlik oqibatida din o'laroq amal qilishimiz kerak bo'lgan manbada ular kamchilikka, nuqsonga uchrab qolishgan va o'shaning zarurati yuzasidan hadis to'qishni boshlashgan. Islom tarixida eng ko'p to'qilgan hadislar rofizalar tomonidan to'qilgan, shiyalar tarafidan. Shiyalar tarafidan to'qilgan. Shuning uchun hadis ulamolari, jarh va ta'dil ulamolari, rijol ulamolari deydi, ya'ni sanatlarda kim rivoyat qilyapti? O'sha roviylarning gapini qabul qilsa bo'ladimi, yo'qmi? Bularni taftish qiladigan, ya'ni rengen qiladigan ulamolar aytishadiki, ahli bid'atning rivoyati olinadimi? Ahli bid'at tarixda o'sha xavorijlar bo'lgan, Hazrati Ali davrlarida, Usmon radhiyallohu anhu davrlarida 500 ga yaqin Misrdan kelgan isyonchilar bo'lgan. Shular ham hadislar rivoyat qilgan odamlar. Bularning rivoyatlari olinadimi degan savolga javob o'laroq rijol ilmi ulamolari aytishadiki, bu rivoyat qilayotgan ahli bid'at qilgan rivoyatining ma'nosi o'zining bid'atini qo'llab-quvvatlashlik uchun bo'lsa, undan hadis olinmaydi deyishgan. Bir hadisni rivoyat qilyapti. Rivoyatga ko'ra xavorijilik, Hazrati Aliga qarshi jang qilishlik, Hazrati Usmonni qatl qilishlikka ma'nosi burilayotgan ma'no hadis bo'lsa, undan u rivoyat olinmaydi. Nimaga? Uni maqsadi samimiy emas. Din shariatni haq ma'noda yetkazayotgani yo'q. U haqiqatni aytayapman deganda o'zining siyosiy maslagini qo'llab-quvvatlashni nazarda tutyapti. O'zini siyosiy mavqifini qo'llab-quvvatlash uchun hadis rivoyat qilyapti. Demak, to'qiyapti bu. Hadisning matnini aytsa-da, ma'nosida xiyonat qilyapti. Xuddi bugunga o'xshagan, bugun buni qoidani birodarlar yodlab oling. Hali aytganimdek daftarga yozib qo'ying. Yozib qo'ying. Ahli bid'at o'zining siyosiy maslagini, manhajini quvvatlash uchun hadis rivoyat qilsa yoki oyat o'qib uni ma'nosini o'sha o'zining maslagiga dalil sifatida burishga harakat qilsa, uning gapi olinmaydi. Rijol ilmi ulamolarining gapi. Masalan, bugun Hizbut Tahriri gapdoni Mahmud Oli Imron surasi Hizbut Tahrir bo'lishlikni farz kifoya qilishligiga dalil deyapti. Buning bu gapi shaxsiy manfaatlari uchun dindan foydalanish xolos. Buni gapi olinmaydi. Chunki samimiy emas bu bola. O'zini siyosiy mavqifiga dindan foydalanmoqchi. Ahli bid'at Qur'oni Karimdagi oyatning ma'nosini hizbiylashtiryapti. Demak, bu yolg'on. Bularning gapi xuddi tarixdagi o'tgan bid'atchilarning gapi bilan bir xil. Rijol ulamolari mana shuni olinmaydi deyishadi. O'sha gapni davomida aytishganki, illo rofizalar, o'sha shiyalarning bir qo'li, rofizalarning rivoyatlari o'zlarining manhajlarini qo'llab-quvvatlash uchun bo'lmasa ham olinmaydi deyishgan. Nimaga? Rofizalar hadis to'qishlikda chempion odamlar. Tarixda rofiza
yolg'on gapirishlik bo'yicha tanilgan odamlar. Yolg'onchining rost so'zi ham yolg'on degan o'zbek tilidagi maqol rofizalarga aytilgan tarixda. Yolg'onchi bular. Rost gapirayotganda ham yolg'oni uchun gapiradi ular. Bularda unaqa holat yo'q. O'shaning uchun bular hadislarni to'qib tashlashgan. To'qish oqibatida Imom Mahdiyni dunyoga kelganliklari, u kishi ba'zi bir sabablarga ko'ra bir tog'ga kirib yashiringanligi, qachonki o'sha vaqti kelsa, keyin qaytib chiqishligini to'qishgan. Ya'ni g'uluvga ketganlari uchun. Shuning uchun mavjud imomlarning birortasini tan olishmaydi. Masalan, Usmoniylarni tan olmaydi. Abbosiylarni tan olmaydi. Umaviylarni tan olmaydi. Hazrati Aliydan keyingi barcha xilofat, podshohlik, sultonlik birortasini tan olishmaydi. Va shiyalar shuning uchun jamoat namozi yo'q deyishadi. Imom Mahdi kelgandagina jamoat namozi bor deyishadi. Va ular jihod yo'q deyishadi. Chunki Imom Mahdi kelganda biz jihod qilamiz deyishadi. Shuning uchun shiyalarning manabi psixologik reaksiyasi, ya'ni ruhiy holati har qanday vaziyatda musulmonlarga qarshi dushman bilan til birligi, til biriktirishligini taqozo qilaveradi. Islom tarixida 1000 yildan beri, 1300 yildan beri ahli sunna val jamoaga, mutlaq musulmon ummatiga eng katta xiyonat ichkaridan shiyalardan bo'lgan. Har doim ahli kitoblar bilan, hatto mo'g'ullar bilan, mo'g'ul tatarlari bilan, nasroniy yahudiylar bilan kelishib, ular bilan til biriktirib, ahli sunnaga qarshi har doim zarar berib kelishgan. Bugunga qadar. Lekin ahli sunna val jamoaning insof doirasida dushman bo'lsa-da adolat bilan munosabat ko'rsatishida, usul qoidalariga sodiq ekanligini, ya'ni misoli o'laroq biz ahli sunna shiyalarni mutlaq hammasini kofir demaymiz. Nimaga? Ular o'sha qilayotgan ishlarida nimagadir suyanib ijtihod qilib qilishadi. Ahli bid'at deymiz ularni. Kufrga ketganlarini, masalan, rofizalarni kofir deyilgan. Tarixdan qadimdan aytilgan. Shiyalar ichida bo'lak-bo'lak bo'lib ketgan toifalari bor. Ularni botiniy toifalari, fotimiylari bor, qarmatiylar bor ularni ichida. Yana g'urobiy deganlari bor, qadimda tarixdan kelgan. Bularning bir qanchalarini kofir ekanligiga ittifoq qilingan. Bir davrlar, o'rta asrlarda o'sha Ibn Taymiya rahimahulloh davrlari, islom ummatini Mo'g'ul tatarlari istilo qilib, bosib olib, musulmonlarga zulm qilayotgan paytida ichimizdan tarqagan rofizalar bosh ko'targan. Ular bilan til biriktirib, musulmonlarga, ahli sunnalarga zarar berishgan. Shunga ulamolar amirlarni, mamlukiylar, bu saljuqiylar, ayyubiylarni ko'ndirishib aytishganki, bu rofizalarni ichimizdan tozalamasak, biz tashqaridagi dushmanga kuchimiz yetmaydi deyishgan. Va o'sha kitoblarda fatvolari yozilgani bor. Rofizalarni kofir deb e'lon qilishgan, ularni tavbaga chaqirishgan, tavbaga yurmasa ularni ustiga jihod e'lon qilishgan. Bu tarixiy faktni nimaga aytayapman? O'sha tarixiy faktda mavjud bo'lgan bu hodisalarni shundoq kitobdan yulib olib, bugungi kunda Suriya, Iroqdagi bo'layotgan urushlarga tatbiq qilmoqchi bo'lganlar matnlarni o'zlarining jinoyatlariga burish uchun ishlatayotgan odamlar. Buni ajratib olishligimiz uchun aytayapman buni. Buni ajratib oling. Bu yosh bolalar o'ylaganchalik mavzu emas u. Qadimda tarixda bo'lgan rofizalar, botiniylar, qarmatiylar, fotimiylarga o'xshagan bir qancha adashgan, kufrga ketgan ahli bid'atlarni bugun ommalashtirib shi'a nomiki hammasiga tatbiq qilmoqchi bo'layotganlar ahli sunnaning usulidan tashqariga chiqayotgan odamlar. Ahli sunna unday demaydi. Ahli sunna bugun shiyalarning isna ashariya toifasini musulmonlar deydi. Musulmonlar. Musulmonlar. Lekin ahli bid'at. Kufrga ketmagan bid'at ahli. Bid'ati nimada? O'sha
rivoyatlarda aqida e'tiqod tushunchalarida boshqa gapni gapirishadi. Qadar masalasida boshqa gapni gapirishadi. Dalillarini noto'g'ri talqin qilishadi. Imom Mahdiy masalasida g'uluvga ketishgan. Imom Mahdiy 12-chi imom sifatida ular e'tiqod qilishadi. Imom chiqqandan keyin unga ergashamiz. Hammani biz ya'ni boshqaramiz keyin deydi. Butun dunyoni biz qo'lga olamiz deydi. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun oyatini fas'alu ahla al-bayti in kuntum la ta'lamun deb shi'alar tafsir qiladi. Agar bir masala so'ramoqchi bo'lsanglar, bilmasanglar ahli zikrdan so'rang degani, ahli baytdan so'rang degani deydi. Va shi'alar shunga o'xshagan hadislarni ham o'zlarining botil tushunchalari, bid'at fikrlarini qo'llab-quvvatlash uchun suiiste'mol qilishadi. Bu Imom Mahdiy to'g'rilaridagi haddan oshgan guruhning tushunchalari. Yana bir qancha tushunchalari bor, shulardan bittasi shu. Yana shi'alarda Mahdiy imomlar, imom sanalgan zotlar Hazrat Ali'dan boshlaydi, bu yog'i 12 ta imom. 11 tasi chiqdi, 12-si kutib turibdi deyshadi. Al-Mahdi al-Muntazar deyshadi. Farrajallohu ajjalallohu farajahu deydi ular. Ya'ni bu tezroq Alloh taolo buni chiqarsin deyshadi. Ularning nazdida imomlar xuddi payg'ambar kabi ma'sum, gunoh qilmaydi ularning nazdida. Aqidasi e'tiqodi shu ularni. Bizda undoq emas. Xato nuqsoni bor. Payg'ambardan keyin hatto sahobalarda ham xato bo'lishi mumkin. Lekin ularga ma'sumiyatni nisbat bermaymiz. Xo'p. Demak, bu haddan oshish. Hozir shu kunlarda ham o'sha ma'lum Iroqning bir chegarasi, Eronning bir burchagi, bir joyda tog'ni oldiga har kuni ertalab borib, g'orni og'ziga ovqatlar qo'yib, otni ya bitta otni yaxshilab jihozlab, o'sha g'orga qarab baqirishadi. Ey Imom Mahdiy muntazor, tez chiqing, dunyo javriga, zulmga to'ldi, chiqing deb baqirishadi kechgacha. Tabiiyki, g'ordan chiqmaydi kishi, u kishi g'orda emas-da. U kishi tug'iladi. Keyin kechqurun bo'pti, bugun chiqmadingiz, ertaga kelamiz deb ketishadi xullas. Shunaqa toifalar ham bor. Bu haddan oshish. Endi ikkinchi bir toifa bor, bular mutlaq ta'til. Ya'ni yo'qqa chiqarishadi. Imom Mahdiy degan narsa yo'q musulmonlarning ichida. Ya'ni musulmonman degan odamlarning ichida. Bulardan biri shu sunnat inkorchilari. Imom Mahdiy degan tushuncha yo'q deyshadi. Imom Mahdiyni kutib o'tirish islom ummatini har doim orqaga tortgan deyshadi. Imom Mahdiy to'qilgan obraz deyshadi. Buni kutib o'tirish noto'g'ri. Biz undoq qilishimiz kerak, mundoq qilishimiz kerak. Aqlilarni ishlatmaysizlarmi deb qo'yadi. Aql haqida ko'p gapirishlikni o'zlariga shior qilib olishgan, lekin aqllari u darajada ishlaydigan odamlar emas. Bir inson aql haqida ko'p gapiraversa, aqlli bo'lmaydi u. Aql haqida ko'p gapirish aqllilik belgisi emas. Xuddi haqni gapirmaysanmi deyatganlar haq talabgorlari bo'lmaganidek. Haqni gapirmaysanmi? Haqni sanlar gapirmayapsan, haqni berkitayapsan, haqni buriyapsan degan odamlar odatda o'zlarining jig'ildonlari haqida gapirib berishingizni xohlayotgan odamlar. Dunyoni barcha haqiqatini gapirsangiz ham bu haq emas deb turaveradi. Illa siz uning jig'ildonini gapirib berishingiz kerak. Seni jig'ildoning, toppa to'g'ri mana shu jig'ildoning, seni jig'ildoning desangiz ana haqni gapirdi deydi. Ularning haq tushunchasi shu. Ya'ni haqparvar odamlar emas ular. Jig'ildon parvar odamlar. Va jig'ildonlarini haq deb nomlab olgan odamlar. Aql haqida ko'p gapirgan aqllik, aql egasi hisoblanmaydi. Sunnat inkorchilari aql haqida ko'p gapirishadi. Yaxshilab e'tibor bersangiz, aqli noqis odamlar. Qur'oni Karimda aql haqida kelgan oyatlarni aksariyatini tekshiring. Aql vahiyga ergashmaysanmi degan buyruqning ostidan kelgan. Yusuf surasida Alloh subhanahu va taolo aytadi: A'ud billahi minash shaytonir rojim. Alif lam ra
تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. ألف لام را حرف لار حروف مقطعات deyiladi. Yani manası yok bunun. Manası yani manevi manası yok. Alif, lam, ra. Bunu hicaiye harfleri deyimiz buldu. Lekin bunu logo manası var. Logo, tagida zimni manası var. Bilemize logo, logotipler demek için işletiladi. O işarelerden siz mana tushunib olasiz. Harflarni jamlamasidan mana tushunmaysiz. Logodan mana chiqarasiz. Bu qanaqa? Masalan deylik, mashinada ketyapsiz. Bitta yumaloq zinakni ortasiga 50 deb yozib qo'ygan. Siz nimani tushunasiz? 50 dan oshmaslik kerak. Ni tushunasiz. U joyda 50 dan oshma, 50 dan balantroq yurma degan yozuv yo'q. Logo var. Logonu kurup 50'den aşmasligim kerek degen mananı tushunasiz. Logodan közlengen maksadam şu özü. Eğer 50 tezlikten, saatige 50 kilometr tezlikten tez haydemeyin degen yazı bulsa, keliyetken adam onu okuyar mıydı? Okuyman deseyiz, yoldan çıkıp etsiz. Sizge bitti 50'nin logosunu korsatılgen bu oldu. Çün uğrasız. Şun, ben çüntürüş için, mananı yakınlaştırış için ayet yapmam. Kur'an-ı Kerim'nin logolardan bittesi harfler. Alif, lam, ra deyipti Allah Teala. Ey Arap müşrikleri, ya ki kıyametke kadar keledigen, Kur'an-ı Kerim'ge şubhe bilen karaydigen, Kur'an-ı Kerim'ni Muhammed özü yazıp aldı deydigenler. Alif, lam, ra harfleri bilen bu Kur'an-ı Kerim nazıl buluyipti. Yani bu sizler alem şumul işletmeydigen narsalar bilenmez. Sizler aynen işletip şiirler, kasideler, afsaneler, hikayeler yazadigen harfler bilen nazil buluyipti. Eğer hakikatte bunu ilahi kitap ekelligiye işanmeseyler, kani yazayın narsalara. Yazayınlarçı. Degen logo var. Logika yani. Tushuncha bor tagida. Tilka ayatul kitabil mubin. Mana bu ulug' ochiq oydin kitobning oyatlari. Inna anzalnahu. Biz uni nozil qildik. Qur'anan arabiyan. Arabiy Qur'on sifatida nozil qildik. La'allakum taqilun. Shoyat aql yuritsangizlar deyapti Alloh taolo. Demak, aql haqida urg'u berayotgan sunnat inkorchilari, aqlingni ishlatmaysanmi, qanaqasiga Imom Mahdi keladi? Aqlingni ishlatmaysanmi, qanaqasiga qabrda azob bor? Aqlingni ishlatmaysanmi degandagi gap, aqlni ishlatishlik o'zimizni insoniy formulamiz bilan tushunishimizga dalolat qilmas ekan. La'allakum taqilun nimadakin kelyapti? Biz Qur'onni arabiy nozil qildik degandan keyin kelyapti. Demak, Qur'on arabiy Qur'onga ergashishimiz kerak biz. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga ergashishimiz kerak. Vahiyga ergashishimiz kerak. Aql naqldan keyin kelyotganligi dalolat qiladi. Shuning uchun Imom Mahdi kelishi mumkin emas. Imom Mahdi qanaqasiga keladi? Iso alayhi salom qanaqasiga osmondan tushadi? Deb o'zining noqis aqlini siz bilan bizni aqllarimizga tenglashtirib undan baland ko'rishga urinayotganlar aslida aqli to'liq odamlar emas. Sunnat inkorchilardan bittasi aytibdi. Iso alayhissalom osmondami? Ha, osmonda. Osmonda havo yo'q, skafandr kiyib olganmi u deyapti. Aql shunaqa bo'lardi, aqlli qaray. Iso alayhissalotu vassalomni osmonga ko'targan zot Alloh subhanahu va taolo. U kishining osmonda ma'lum bir maqomda ma'lum bir muddatdan keyin yerga tushishliklarini xohlagan zot Alloh taolo. Allohning qudratiga aqli yetmayapti-da Iso alayhissalomga skafandr kiydirishlikni tashvishini qilyapti. Ya'ni aqli o'zi yetmayapti,
Biz ne etiyaptı ki akliyelerini işletmeyicilerimiz skafandır bu mesela yaşamaydı ki diyaptı. Ben ettim onge ona izi karnıda 9 ay kanaka yaşadıyız. Skafandır yoktu suyun içinde yaşadıyız o. Ölüp kalmadıyız suyun içinde. O alemini Allah subhanahu wa ta'ala yaratken onu kendi yani terbiye kılışını özü biledi. Yani o şey akılçılar özüçe, koşturma içindeki nadan akılçılar. İsa aleyhissalatu vesselam davrlardaki til hazır yok. İsa aleyhissalatu vesselam davrda gapirilgan mesela İbrani tili deylik yok. İbrani emas ondan oldingi til. Yok hazır. O'lik til yok, uni asli yok. Uni tushunadigan, o'qiydigan, gaplashadigan odam yok hazır. Deb menga aytibdiki, yo'qmi? Ha, yo'q. İsa aleyhissalam qaytib tushsalar, odamlar bilan qaysi tilda gaplashadilar? Aqlingizni ishlatmaysizmi deyapti. Aqlni ishlatishlikda bizga siz buyruq qilmang. Alhamdulillahi robbil alamin. Aqlimizni ishlatib iymon keltiryapmiz biz. Iymonga o'sha naqliga iymon keltirganimiz uchun aqlimiz yaxshi ishlayapti bizni. Aynan Qur'oni Karimda, Qur'oni Karimni o'zida Iso alayhi salatu vasallamni tug'ilgan kuni beshikda gapirtirib qo'ydi Alloh taolo. Maryam onamizni zinoda ayblagan yahudiylar bu nima qiliq bu dedi. Sen Harunni singlisisan-ku dedi. Qanaqasiga bu shunday ajoyib iffatli oiladan zinokor chiqadi deb tahdid qilib u kishiga tajovuz qilib bosim o'tkazishganda fa'asharat ilayhi. Beshikda yotgan İsa aleyhisselamga ishora qildi Maryam onamiz. Shunda beshikda yotgan go'dak shundan so'raymizmi? Kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya dedi yahudlar. Beshikda yotgan bola gapiradimi deyishdi. Ya'ni aqlini ishlatmaysanmi demoqchi bo'lishdi Maryam onamizga. Shunda qala inni abdulloh ataniyal kitob va ja'alani nabiyyan va ja'alani mubarakan aynama kuntu va awsani bis salati va zakati ma dumtu hayya. Bir qancha jumlalarni gapirdilar. İsa aleyhissalatu vesselamni tug'ilgan zahoti yahudiylar tushunadigan tilda gapirtirib qo'ygan Alloh qiyomatga yaqin u kishi tushib kelsa odamlar tushunadigan tilda gapirtirib qo'yishlikka qodir. Aqlingni ishlatmaysanmi? Desam yo'q, bloklab qochdilar. Ya'ni trolladi u kishi, endi boshqa nom bilan yurgandir. Demak, birodarlar, shu aqlni ishlatmaysanmi? Qanaqasiga imom Mahdi chiqish kerak? Nima degani u? Nimaga Iso tushish kerak? Qattan tushadi, skafandr kiyib olmaydimi? Qaysi tilda gapiradi deb o'zi tushunmagan, o'zi yetib bormagan dunyo qarashini ahli sunnaga qarshi qo'ymoqchi bo'ladi. Bu ilm, birodarlar, biz uchun har doim kerak. Maydonga chiqyapti bular. Yer yuzida islom dushmanlarining yagona qo'rqqan jamoasi ahli sunna. Islom dushmanlari yer yuzida ahli sunnadan qo'rqadi. Ya'ni ular biz ahli sunna o'laroq islom dushmanlarini o'ldirib, yanchib, pachoqib tashamaymiz. Fikr ma'nosida, dunyoqarash ma'nosida ahli sunnani ular har doim o'zlariga muxolif deb bilishadi. Va bu yo'lda shi'alardan, salafiylardan, sunnat inkorchilaridan kimdan bo'lsa foydalanishadi. Shu sunnat inkorchilari ham shular dushman tomonidan o'rtaga chiqarilgan. Imom Mahdiyni birodarlar, demak, mana shu tarzda, shu shaklda inkor qiladigan toifalar bor. Bu ikkinchi toifa. Uchinchi guruh biz, ahli sunna val jamoa. Biz shi'alarga ham va inkor qiluvchilarga ham moyil bo'lmaymiz, vasat ummatmiz. Ummatan vasata. O'rta yo'lni topganmiz. Bu o'rtalik har doim xatardan xoli hisoblanadi. Xoyrul umur avsatuha. Ishlarning eng zo'ri o'rtachasi. Biz eng o'rta o'rindamiz. Biz nima deymiz? Imom Mahdi haqlaridagi rivoyatlar ma'nan mutawatir. Imom Mahdiyning tushishliklari, kelishliklari aniq.
insondan tug'iladilar. U kishi hali dunyoga kelgani yo'q, endi dunyoga keladilar. Bir kechada Mahdi ekanliklarini biladilar va butun ummat u kishiga bay'at qiladi, ergashadi. Bay'atlarining ma'nosi keyinchalik Shomga ham borishlari haqida rivoyatlar bor. Dajjol ham Shomdan chiqishligi haqida rivoyatlar bor. O'rtada ancha ish gap so'z bo'ladi. Qora bayroqliklar haqida ham rivoyatlarning ichida gaplar bor. Ularga kirishmaymiz. Demak, biz o'rta ekanligimiz Imom Mahdiyga iymon keltirganimiz uchun bir joyga o'tirib olmaganmiz. Imom Mahdiy kelib bu zulmlarni hammasini o'zi hal qiladi demagan. Islom tarixida birorta ahli sunna bu ishni qilmagan. Salohiddin Ayyubiy Imom Mahdiy kelsa bu ishni qiladi demagan. U kishi Islom ummati uchun harakat qilib, butun ummatni Quddusga olib kirgan. Imom Mahdiy kelsa hal bo'lar deb Fotih Sultan Mahmud Fotih Muhammad Fotih o'tirmagan. Imom Mahdiy kelib qolar deb Ertug'rul o'tirmagan. Imom Mahdiy kelib qolar deb Usmon G'oziy o'tirmagan. Imom Mahdiy kelib qolar deb ulamolarimiz jim o'tirishmagan. Imom Mahdiy aqidamiz, e'tiqodimiz, lekin u kishi kelsa hamma narsani hal qiladi deb o'tirish bizning ishimiz emas. Biz o'z oldimizdagi vazifalarimizni ilmiy asosda qilib boraverishimiz kerak. Imom Mahdiyning sifatlari to'g'risida peshonalari keng, sochlari ya'ni to'lqin simon, burunlari qilich, qirg'iy burunga o'xshagan, chiroyli, basavlat inson ekanliklarini, o'ta baland emas, past emas. Shunaqa payg'ambar alayhissalotu vassalomning sifatlarida kelgan sifatlardan bo'lganlarini aytishadi. Imom Mahdiyning yer yuzida qancha turishlari to'g'risida ulamolar hadislarga ko'ra 7 va 8 yilni aytishgan. Chunki roviy nomi ismini kelmadi. Roviy shak qilgan. Nabiy alayhissalotu vassalomni 7 yil yoki 8 yil Imom Mahdiy yerda turishligini aytganlar. Rivoyatini keltirgan, eshitganda roviy shakkini ham aytib ketgan. Iso alayhissalotu vassalom ham 7 yil turishliklari to'g'risida rivoyatlar bor. Iso alayhissalotu vassalom 33 yoshda ko'tarilganlar, 40 yoshda dunyodan ketadilar. Ya'ni 7 yil turishliklari to'g'risidagi rivoyatlar bir-birini qo'llab-quvvatlaydi. Bular muhim bo'lmasa-da, lekin muhimi biz Imom Mahdiyning chiqishlari to'g'risida mu'tadil aqida e'tiqod sifatida tushunib olishimiz kerak. Qiyomat alomatlarining alomatul kubro deyiladi, katta alomatlar bor. Mahdiyning ya'ni yuzaga chiqishlari, zuhuri, Dajjolning xuruji, Ya'juj Ma'jujning xuruji, Iso alayhissalotu vassalomning nuzullari bular katta alomatlar. Yamandan tutun, duxon chiqishligi, o't chiqishligi, bunga o'xshagan narsalar 7 ta 8 taga, eng oxirgilardan bitta oxirgisi quyoshni botgan tomonidan chiqishligi kabi narsalar bor. Lekin kichkina alomatlar to'g'risida rivoyatlarni o'qisangiz inson biroz xavotir qiladi. Kichkina alomatlar deyarli barchasi yuzaga kelib bo'lgan. Zinoning yoyilishi, qatlning ko'payib ketishligi, nasablar aralashib ketishligi, ichkilik, mashshoqlarning ko'payishi, otarchi, ashulakash, buzuq, mana shunaqa odamlarning ko'payib ketishligi mayda alomatlar bular. Ilmning ko'tarilishligi, johillar ilmdan da'vo qilib odamlarga o'zlarini fitnalarini tarqatishligi, fitna o'sha shom kirib butun olamni qorong'ilik bosganini singari butun ummatni fitna bosib olishligi. Bu mayda alomatlar bugun zohir bo'lib turibdi. 20 yosh, 25 yoshlik bolalar tog'utga itoat qilyapsan, haqni gapirmaysanmi deb jig'ildonidan boshqa narsani tushunmasdan musulmonlarni ichida fitna tarqatib yurishibdi. Jihodga bormaysanmi, tog'utni qo'ynida o'tiribsan, deyapti bittasi. Bir kishi menga bir narsa jo'natdi. O'zing qattasan desa, meni qattaligimni so'rama, deyapti emish. O'zlar Rossiyada yuribdi ekan. Ilmni ko'tarilishligi ham qiyomat alomatlaridan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, innalloha la
لا ينتزع العلم انتزاعا، ولكن ينتزعه بقبض العلماء dediler. Allah subhanahu wa taala ilmini bir soğurup alışlık bilen soğurup almaydı. Allah subhanahu wa taala ilmini ulemalarının canını kabız kılışlık bilen aladı. Çünkü bir ulema, bir ahli ilim bu ümmetinin içi de zahir bolup bu ümmetke hizmet kılışlığı için kamida 30 yok ki 40 yıl gerek bo'ladi. 20 yıl hem ortaça endi birodarlar. 20 yıl diyen bir kabiliyeti bor, yaxshi insanlar misal için Allah subhanahu wa ta'ala hibe qilgan ilimni olishi mümkün. Lekin bugünkü zamanımızda 30 yıl ilim okumasdan turup şeriyetten gapirayotgan odamlar juda ko'p qoqiladi. Juda ko'p qoqiladi. İlimni ulamolarni qabz qilish bilan, ulamoni hurmat qilmasa, ahli ilimni hurmatini o'rniga qo'ymasa, undan foydalanmasa, uni e'tirof qilmasa, unga borib ilimni undan olishga harakat qilmasa, Alloh taolo ulamoni jonini oladi. 40 yillik mehnat bir kechada dunyodan o'tadi, janozasi o'qiladi, ko'miladi. Ummat nima bo'lib qoladi? Ilimsiz bo'lib qoladi. Lekin ummatning, insoniyatning xususiyati nima? Ilmga ergashish. So'raydi baribir. So'raganda endi johillardan so'rash boshlanadi. Oli Imron surasining 104-chi oyati Hizb ut-Tahrirga kirishni vojib qiladi deydigan darajadagi odamlardan ilm so'rash boshlanadi endi. Atrofiga o'tirib olishib, mahliyo bo'lib o'tirishaveradi. Johilni imom deb olishadi. Hadis bu. U johil hiç narsani bilmeydi. Lekin undan masala soralsa hiç qachon bilmayman demeydi. Bilsa-yu bilmasa og'ziga kelganini gapiraveradi. O'zining shaxsiy siyosatini qo'llab-quvvatlash uchun oyatlarni Hizb ut-Tahrirga tushgan deydi. Shu darajada ya'ni. İlimni hurmat qilmagan, asl ilimga ergashmagan odamlar qalblarida ilmga nisbatan bo'lgan hurmat yo'qolganligi uchun ularga johillar yoqadi. Alloh subhanahu va taolo ularni shu dunyoni o'zida ilmga yaqinlashmaydigan jazo bilan jazolab qo'yadi. Va johildan so'raydi, johil bilsa-yu bilmasa aytaveradi, o'zi ham boshqalarni ham adashtiradi deganlar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. O'sha qiyomat alomatlaridan bittasi ham shu. Ulamolarni behurmat qilayotganlar, qo'rqmasdan tanqid qilayotgan o'zidan o'zida. Kecha bir ahli ilm ulamodan fatvo so'raganingizdan keyin ulamoni hurmat qilib so'rayapsiz. U ahli ilmdan fatvo so'ragandan keyin dalili nima deyishingiz odobdan hisoblanmaydi. Bu bor matn, bu bor narsa. Chunki dalil haqida o'tirib gaplashaman desangiz, siz so'ragan masalaning natijasi bir chekada qolib ketadi. Dalillashaman deb u munozarada kerak dalil. Yoki mujtahidlar uchun dalillarni asliga kirib borishlik, uni bahs qilishlik zarurati bor. Oddiy menga o'xshagan dehqon, sizga o'xshagan tijoratchi, palonchiga o'xshagan shafyorga dalil kerak emas, uni hayotidagi halol harom masalasi kerak unga. Masalani o'rganib, hayotiga tatbiq qilsa bo'ldi. Ulamolar shuning uchun kerak ularga. Dalillarda o'zi haqli bo'lmagan odam bahsga kirishsa, dalillarning asl maqsadi chalg'ib boshqa yoqqa ketib qoladi. Bitta misolni qarangda, Alloh subhanahu va taolo kechaning 3dan 1ining oxirida har kecha dunyo osmoniga tushadi. Ey istig'for so'rayotgan kim bor? Istig'for so'rasin, kechiraman. Mandan so'ragan kim bor? Beraman. Mag'firat so'ragan kim bor? Beraman, deydi. To tonggacha. Bu hadis. Bu hadisni asl maqsadi, ma'nosi, mavzusi kechqurun tahajjudga turishlikni taqozo qiladi. Istig'for aytishlikni taqozo qiladi. Allohdan hidoyat, rahmat, mag'firat so'rashlikni taqozo qiladi. Hadisning asl ko'zlangan ma'nosi shu. Bu mavzuni ko'tarib, maqsaddan chalg'igan odamlar Alloh taolo yer yuziga tushishligi haqida bahslashib o'tirishibdi. Nuzul Alloh yerga tushadi.
tushmaydi. Agar yerga tushadigan bo'lsa, u ya'ni hududlik bo'lib qoladi. Hududlik bo'lib qolsa Allohga xos emas. Yo'q, tushadi dedimi, tushish kerak bu, deb janjal, to'polon, shunga o'xshagan narsalar bo'lib ketdi. Nima uchun? Nima bo'ldi bu joyda? Dalilni asl ma'nosidan, maqsadidan chalg'ilinyapti. Men bitta misolni keltiryapman. Boshqalari ham shunga o'xshaydi. Jihoddan ko'zlangan maqsad ummatning izzati edi. Ummat aziz bo'lishligi, ummat o'zining haqiqiy ma'noda kuch-quvvatiga ega bo'lishligini isboti edi. Bugun jihod siyosiy maqsad uchun ishlatilyapti. Islomdan ko'zlangan maqsad jihod deyilyapti. Islomning azizligining vositasi bu jihod, vasilasi bu. Asl maqsad jihod emas. Mana ilmning o'z o'rnida emasligining oqibatida odamlar qo'llariga qurol olib, endi bu qurolni tashashlikdan ko'ra bu qurolni oqlab bermagan odamni tog'utning malayi deyish oson bo'lib qoldi ularga. Qiyomatning alomati mana shu. Bu kichik alomatlar. Kichik alomatlarga to'xtalsangiz, ancha munchasi sodir bo'ldi. Alloh taolo endi katta alomatlarda iymonimizni salomat qilsin. Dajjolga, Ya'juj Ma'jujga qo'shilib ketishdan Alloh taolo o'zi asrasin. Imom Mahdining safida, u kishining bayrog'i ostida Iso alayhissalotu vassalom bilan yonma-yon turib dushmanga qarshi turishimizni, bitta safda bular bilan bo'lishimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Demak, Ahli Sunna val Jamoaning Imom Mahdi to'g'rilaridagi qisqa muxtasar xulosalari shundan iborat. U kishining siyratlari, yurish-turishlari, boshqalari to'g'risida bir qancha hodisalar bor. O'sha katta alomatlarning tartiblari to'g'risida ixtiloflar bor. Birinchi Dajjol chiqib, keyin Mahdi chiqadimi? Birinchi Mahdi chiqib, keyin Dajjol chiqadimi? Isa alayhissalom Ya'juj Ma'jujdan oldinmi, keyinmi? Mana shunga o'xshagan narsalarda aniq ko'rsatma bo'lganligi uchun, bo'lmaganligi uchun bunga kirishmaymiz. Lekin biz aytamizki, Imom Mahdi chiqishlari haq. Imom Mahdi ism emas, u kishiga sifat va bu Ahli Sunna val Jamoaning e'tiqodida sobit, rivoyati ma'nan mutawatir. Inkor qilgan odamni Ahli Sunna val Jamoaning aksar ulamolari ahli bid'at deyishadi. Kofir demaydi. Xuddi shiyalarga o'xshagan yoki ba'zi mutazilalar ham aqliy ma'noda mana shuni inkorini o'zi bilan kofir bo'lmaydi deyishadi. Lekin ba'zilar ma'nan mutawatir bo'lganligi uchun bunda ham kofir bo'ladi degan gapni gapirishgan. Bu dalillar bilan munozara qiladigan bahs, bunga kirmaymiz. Biz Ahli Sunna mavqifiga ko'ra najot topgan jamoaning fikri o'laroq Imom Mahdiyning chiqishlariga iymon keltirganmiz. Va biz Imom Mahdi chiqib hamma narsani u kishi hal qiladi deb o'tirmaymiz. Vazifamizni qilamiz. Bizga yuklatilgan vazifaga amal qilamiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining hidoyatida bardavom qilsin. Dinimizni o'rganib, ulamolarni ortidan ergashib, ular ko'rsatgan yo'l orqali Ahli Sunna val Jamoaning bayrog'i ostida hayot kechirishimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi nasib qilsin. Birodarlar, savol javoblarimiz ma'nosiga ham to'xtalamiz. Kimda nima savol bor? Salom bergan birodarlarimiz barchalariga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Sirojiddin Shamsiddinov degan birodarimiz shiyalar ham bay'at qiladimi Imom Mahdiyga deyaptilar. Albatta, o'sha kuni bilamiz endi.
o'sha kuni inshaalloh robbil alamin u kishini biz ko'rish baxtiga musharraf bo'lamizmi yo'qmi bilmadik. Agar ko'rsak biz bayat qilishimiz Alloh nasib qilsin. Shiyalar ichida ham o'sha g'uluvga ketmasa, samimiy bo'lsa va ochiq oydin dalillar bilan sobit bo'lsa iymon keltiradiganlari bo'ladi, bayat qiladiganlari bo'ladi. U kishiga ergashmagan dajjolning safiga o'tib ketadi. Aziz Aristanov degan birodarimiz dajjol haqida ham gapirsangiz debdilar. Dajjol haqida biroz ishora qilib o'tib ketdik. Buni ham biror kun bir mavzu qilib gapirarmiz. Abdurrazzoq Ashurov degan birodarimiz ustoz g'usl qilib namoz o'qisam bo'ladimi tahorat olmasdan, ya'ni tahorat o'rniga o'tadimi debdilar. O'zi tahorat o'rniga g'usl o'tadi. G'uslda boshqa masx tortib qo'yilsa o'taveradi, lekin sunnat avval tahorat olib oyoq ostiga suv to'planadigan bo'lsa oyog'ini yumasdan turiladi, keyin g'usl qilib bo'lib chiqib ketishda oyog'ini yub chiqib ketishligi sunnat hisoblanadi. Afzali shu. Lekin bir inson o'sha g'usl qilsa u tahoratga o'tadi. Tavhid va jihod, Abu Falon, Abu Fatih kabi troll profillar rosa aktiv shu kunlarda. Sababini tushunib turibmiz. Ularni qo'shtirnoq ichidagi butlarini sindirib qo'yganligimiz uchun bizga to'xtamasdan hujum qilishyapti. Bu Instagramda ham guruh, ya'ni bir sahifam bor. O'sha joyda to'xtamasdan haqorat qilib xuddi o'zini onasini haqorat qilgandek haqorat qilib yotishibdi. Keyin o'sha bugun bir post ham qo'ydim oldinroq. Hijob va ro'mol to'g'risidagi bir qancha suhbatlarim qayta-qayta tushuntirib gapirganlarimizni vaqt o'tkazib boshqa sahifalar, boshqa joylarda montaj qilishib yoki ba'zi joyini kesib yoki o'zlari shunaqangi yolg'on xulosalarni yasab bizni yomon otlik qilishlik uchun qo'llaridan kelgan ishni qilishyapti. Bizni eshittirmaslikka, masalan, men meni suhbatimni eshiting deb majburlamayman hech kimni. Ya'ni yana qaytib aytaman, shaxsiy tushunchalarimni olishga hech kim majbur emas. Shar'iy nuqtai nazardan ahli sunna val jamoaning mavzularini gapiryapmiz. Bu inshaalloh robbil alamin qabul qilganlarga alhamdulillah, qabul qilishmasa subhanalloh ketaveramiz. Bizni vazifamiz shu. Lekin bu joyda boshqa narsa bor. Men avval bir suhbatda ham aytdim, YouTube'da hozir o'sha ana Ahmad Firdavsiy degan betayin nimaligi ma'lum bo'lmagan shavla. Shavla desang shavlaga ham o'xshamaydi. Mastava desang suvi unaqa ko'p emas, shilta xullas. Bola chiqib olib har gaplarni gapirib yotibdi. Buni bir necha profillar borligini ham bilib turibmiz. Gaplarimizni montaj qilib, kesib boshqa mavzuga boshqa mavzuni qilib bizni kimlagadir dushman qilishlik uchun urinib yotishibdi. Bu xatarli birodarlar. Bularku nasihatkor qiladigan, shariatning matnlarini aytsangiz qabul qiladigan odamlar emas. Ularni hisob kitobi ya'ni azizun zuntiqomni qo'lida. Intiqom oluvchi zot Alloh subhanahu taolo. Biz aytamizki, Alloh kechirsin deymiz, lekin Allohni o'ziga isyon qiladigan, shahodati zur, birovning obro'siga tajovuz qiladigan, ya'ni iffatlik insonlarni turli xil gaplar bilan, ya'ni tuhmat qiladigan, ayizliga tajovuz qiladiganlarni ahvoli dunyoni o'zida yo jazosiz qolmaydi. Imom Hokim Mustadrokda sahihun ala shartihima deb hadis keltirganlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan aytadilarki, kim ribo bilan shug'ullansa, riboning 73 ta bobi bor. 73 xil turi bor uni.
eng yengili o'z onasiga nikohlangan bilan teng deganlar. Riboni eng yengili onasiga nikohlangani bilan teng. Riboni eng cho'qqisi bir musulmonning obro'siga tajovuz qilish. Musulmonning obro'siga bugungi kunda qanaqa tajovuz qilinyapti? Dalilsiz. Masalan, bir insonning xatosini ummat uchun zarar berishi mumkin bo'lgan, ummatga zarar keltirayotgan masalalarda uning faoliyatlarini xatoligini aytish gap yo'q. Hammaning ishi bu. Bilgan odam qilaveradi bu ishni. Ya'ni bu ummatning manfaati uchun qilinayotgan ishlar bular. Ahli bid'atni tanitish, bu hizb-i tahrir odami bu. Mana bu qo'liga qurol ko'tarib olib o'zini jihodchi deb nomlayotgan, bu unaqa emas, jinoyatchilar bu deyish ularning obro'si haqida gap yo'q. Shaxsini tanimaymiz, kimligini bilmaymiz. Lekin faoliyat xato ekanligini aytamiz. Bu hadisni bunga chalg'itishga hech kim haqqi yo'q. Bu joyda payg'ambar alayhissalotu vassalom aytayotganga insonning ilmiy faoliyatlarini bir chekkaga soyalantirib, obro'sizlantirish uchun uning shaxsiy hayotiga, shaxsiy xilqatiga qarshi tajovuz haqida gap ketyapti. Eshakni rasmini qo'yib, tagiga musulmonlarning nomini yozishyapti. Masalan, meni ba'zi gaplarimni kesib olib, uni boshqa ma'noga ifoda qiladigan qilib tarqatishyapti. Mana bu o'zini onasi bilan nikohlanganlik gunohini eng cho'qqisi ekan bu. Yengili ribo yeydiganlarni ring yengili onasi bilan nikohlangan tenglashtiryapti payg'ambar alayhissalom. Endi buni balantini ko'ravering. U balanti nima? Shu musulmonlarning obro'siga tajovuz shu. Masalan, menga obro' ma'nosi kerak emas. Meni kim nima desa, agar haqli bo'lsa, men u masalada o'zimni o'nglashim kerak. Bu meni vazifam. Islomiy musulmon axloqi odobi ko'ra vazifam. Lekin menga nisbatan men aytmagan gapni aytdi deb. Men ular xohlagan ularning jig'ildonini gapirib bermaganligim uchun bu haqni gapirmayapti deganlar onasiga rahmi kelsin. Rahmi kelsin onasiga. Ro'mol haqida hali ham tarqatishyapti shu gaplarni. Ro'mol diniy kiyim emas degan gapimni hijob diniy kiyim emas degan bu odam deb tarqatib yurishibdi. Bunga ta'sirlanib olib, bu bo'yicha bizni har turli kofirga murtadga chiqarib yurganlar bor. Ro'mol bilan hijobni farqiga bormaydi. Diniy idora bilan diniy qo'mitani farqiga bormaydi shu toifa, shu jamoat. Shu darajadagi bular o'z onasi bilan nikohlanishlik harom ekanini ham demak farqiga bormaydi demak bular. Saviya shu darajaga tushganki, bundan qo'rqmaydi bular. Va qilayotgan ishing og'ir ish u. Payg'ambar alayhissalotu vassalom ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir dedilar. Kaboirning kabirasini, katta gunohlarning eng kattasini aytib beraymi dedilar. Ayting ya Rasululloh deyishganida al ishroki billah, Allohga shirk keltirish, uquq validayn, ota-onaga oq bo'lish deb yon boshlab yotgan ekanlar. Bemalol o'tirib oldilarda odamlarga qarab ala ogoh bo'linglar. Qavlu zur ala va shahadatu zur deyavurdilar, deyavurdilar sahobalar to'xtasalar bo'lardi deb olishdi. U yolg'on guvohlik. U yolg'on guvohlik. Shahadatu zur, yolg'on guvohlik, yolg'on so'z, yolg'on guvohlik deyavurdilar. Yolg'on guvohlik bilan yolg'on so'zni istilohdagi ma'nosi bugungi til bilan aytganda aynan shu montajchilarni ishiga to'g'ri keladi. Gapingizni kesyapti-da, uni boshqa ularga aytilgan gapni kesib, boshqa tomonga yo'naltirib, mana abror shunaqa dedi deb tarqatyapti. Shahodati zur bu. Musulmonning ya'ni asli zimma pok bo'lgan musulmonni, ya'ni ayb mahkama tomonidan ayb qo'yilmagan, mahkama tomonidan bo'yniga qo'yilmagan aybni bu ayb deb tarqatib, mahkamasiz musulmonni obro'siga tajovuz qilyapti. Bu nima ekan? Onasi bilan nikohlanganga teng ekan bu. Bu gaplarni gapirsak, bizga nima deyishyapti?
ya'ni haqorat qilyapsiz, bu haqorat meni gapim emas-ki. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning gaplari. Ahli bid'atga ummat uchun zarari oshkor bo'lgan odamlarga nisbatan keskin muomala qilishlik sunnat. Ahli sunna val jamoaning ishlaridan bu. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning tavsiyalaridan bu. Uhud azoti haqida aytganmiz bunga o'xshagan gaplarni. Shuning uchun birodarlar, mana shu narsalarga e'tibor beraylik. O'sha shiltasi oqib yotgan Ahmad Firdavsiyga o'xshagan. Ahmad Firdavsiy nima deyapti? Menga bir kun meni tek qilib qo'yibdi. Tashlashyapti. Ha, dadam alkash bo'lgan, o'zini osib qo'yganu. To'g'ri, o'zini osib qo'ygan dadam alkash bo'lganu, lekin menga o'xshagan yaxshi bolani tarbiya qilib ketganda, o'shanga uni sadaqa joriy bo'ladi unga qiyomatgacha deyapti. Gapni qaranglar. Ahmad Firdavsiy o'zini yaxshiligini bilar ekan. Qoyil lekin. Ahmad Firdavsiy o'zini eng yaxshi bola ekanligini bilar ekan. Sadaqa-i joriya ekan. Ahmad Firdavsiyning ishi dadasi uchun. Dadasi o'zini osib qo'ygani, dadasi uni ichkilik bilan mubtalo bo'lganligi, u bizning mavzuyimiz emas. O'sha oilada tarbiya topganligi ma'nosida kimdir uni gapirgan bo'lsa, o'zi biladi. Ota-onasi haqida meni fikrim gapim yo'q. Lekin ichib o'zini osib qo'ygan odamni o'g'liman men eng yaxshi bolaman, otamga men sadaqa-i joriya hisoblanaman deyish uchun inson boshidagi miyasini arendaga berib yuborgan bo'lishi kerak. Arenda emas, konsignatsiyaga berib yuborish kerak. Topganda pulini berarsizlar, menga aqli kerak emas degan odamni gapi bu. Shuni ham atrofida odamlar yuribdi. Hukkillab, xursillab. Bechoralar nima deysiz? Mana shular, hali yuqorida aytganimizdek, montaj shulardan chiqyapti. Trolling profil kampaniyalar shularning harakati. Bularni ochiq-oydin gapiryapsiz. Abu Bakr nomini qo'yib olgan, san ham o'shalardan bittasi bo'lishing mumkin. Sanlarga aytyapmiz, ochiq-oydin eshityapsan. Senga aytyapmiz, Abu Bakr. Onang bilan nikohlanishni to'xtat. Harom ish u. Noto'g'ri ish. Musulmonlarning obro'siga, musulmonlarning irziga tajovuz qilmadaring. Alloh subhanahu va taoloni bu qaytarig'idan to'xtadaring. Haq subhanahu va taoloning diniga ilm bilan yondoshlaring. Bu masalalarni demak o'z o'rnida aytib bildirib ketishimiz kerak. Bugungi qo'yib qo'ygan postimiz shu bilgan odamlarga endi biz link beramiz. Mana shuni eshit. Ro'mol haqida nima dedik? Hijob haqida nima dedik? Turibdi mana. Biz gapimizni yolg'onga burib, bu yolg'onni o'zlari tarqatyapti. Abdurrazzoq Ashurov degan birodarimiz. Ustoz, men hozirda Moskvada ishlayapman. Bu yerda avtobus va metrolarga karta orqali to'lab o'tsa ham bo'ladi. Ba'zilar bu yerda to'lash kerak emas, chunki bular kofirlar. Ularga haqqimizni bermasimiz kerak deydilar. Shunga ozgina oydinlik kiritib bersangiz, oldindan rahmat debdilar. Savolingizda 1-2-3 ga yaqin savol bor chiqyapti. Ya'ni birinchidan kofir yurtlarida yashash. Namozingiz, niyozingiz, ibodatingiz, yemoq ichmoqingizga halol imkoniyat bor joyda yashab, ishlab, mehnat qilish joiz. Faqat shu joyda bir narsaga e'tibor berish kerak. Ko'pchilik so'rayapti, o'rni kelganchini aytib ketay. Boshqa din vakillarining ibodatxonalarida ishlash joiz emas. Cho'chqa boqishlik joiz emas musulmon odamga. Aroq ishlab chiqaradigan zavodlarda ishlash joiz emas. Boshqa din vakillarining cherkovlari, sinagoglariga ishga kirib, u joyda ularni obodonchilik uchun harakat qilish joiz emas. Halol kasb, bir kishining mehnatini qilib, mardikorlik deymiz, uyini qurib berish bor, bunga o'xshagan narsalar joiz bularga bo'laveradi. Endi kofirlarni mamlakatida yashayapmiz, ularga haqqimizni bermasligimiz kerak deyish noto'g'ri. Haqqingizni bermaysiz, lekin ularni haqqini berish kerak. Musulmon odam banda haqqini
ya'ni e'tiborini qilish kerak. Masalan, siz uni metrosida yuryapsiz, metroda sizga xizmat qilyapti. Elektr energiyasi sarflanyapti, o'sha xarajatlarni qilyapti va o'shaning xizmat haqqi endi kofir bo'ladimi, kim bo'lishdan qat'iy nazar siz uni haqqini iste'mol qildingiz, pulini to'lashingiz kerak. Oyshonimizdan qilingan rivoyat, Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qiyomat kunida, qiyomat kunida Oyshonimizning o'zlarining rivoyatlari. Gunohlar ikki turga bo'linadi. Bittasini Alloh subhanahu va taolo xohlasa kechadi, xohlasa azoblaydi. Ikkinchi turi bor, Alloh subhanahu va taolo hech qachon buni kechmaydi. Xohlasa kechib, xohlasa kechmaydi degani o'zi bilan banda o'rtasidagi haq. Inson musulmon holda dunyodan o'tsa, ba'zi Alloh bilan o'rtasidagi qilgan o'ziga zulm, jinoyat, gunohlari bo'lsa, Alloh taolo xohlasa uni azoblab, jahannamda o'sha gunohlari yuvilgunga qadar jazosini o'tattirib, keyin jannatga chiqaradi. Xohlasa kechirib yuboradi. Chunki o'zini haqqi. Lekin Alloh taolo hech qachon kechirmaydigan gunoh, qanaqa gunoh? U birovning haqqi. Chunki birovning haqqini kechib yuborsa, u birov qiyomat kunida mazlum bo'lib qoladi. Alloh taolo laysa bizzollamin lil abid. Hech qachon bandalarga zulm qilmaydi. Endi birovni haqqi ham ikkiga bo'linadi. Musulmonning musulmondagi haqqi bor, musulmonning kofirdagi haqqi bor. Musulmonning musulmondagi haqqini ba'zi ulamolar umidi bor deyishadi. Qanaqa ma'noda? Bu bandaning yaxshiliklaridan olib narigi musulmonga bersa, u musulmonni jannatga kirishligiga sabab bo'ladigan bo'lsa, haq kechiladi. Bu biroz yengilroq musulmonni haqqi. Lekin u joyda amallar bilan o'taladi. Lekin kofirning haqqi o'ta og'ir. Kofirni kofirga va'da berib bo'lmaydi. Sen kechgin buni gunohidan. Seni haqqing qop ketgan ekan, metrosi seni metroyingda yurgan ekan, pulingni to'lamasdan o'libdi. Buni haqqidan kech, senga jannat beraman deb bo'lmaydi. Kofir jannatga kirmaydi. Albatta u haqqini oladi. Qiyomat kunida og'ir bo'ladi o'shaning uchun. Albatta musulmonning haqqi ham og'ir, lekin kofirning haqqini dunyoda undan qarz bo'lmaslik kerak. Zulm qilib uni haqqini yemaslik kerak. Buni dunyoviy natijalari ham bor. Musulmon odam axloqi bilan, omonatdorligi bilan, sidqi bilan boshqa millat vakillariga o'rnak bo'lish kerak. Malayziya o'rkalarida musulmon tijoratchilar, tojirlar kelib, mahalliy aholi bilan shunaqangi sidiq, omonatdorlik asosida muomala qilganlari uchun mahalliy aholi bu insonlarni axloqiga havas qilib musulmon bo'lishgan. Malayziyalar qurolsiz musulmon bo'lgan. Axloq bilan fath qilingan o'sha joylar. Faqat qilich bilan fath qilinmagan hamma joy. O'sha axloq omonatdorlik yuzasidan musulmonlar o'rnak bo'lgan. Bu o'rnak dunyoviy vaziyatlarda ham zarur hisoblanadi. Haqqi yeyish joiz emas. Kofir bo'lsa temboli. Ruscha ham gapirib qo'yay, o'zim yaxshi tushunmasam ham. Shu o'sha aytayotgan odamlarga ayting, u meni haqqim emas ekan, kofirlarning haqqi ekan, men to'lashim kerak deng. Ularni ham shuni shunaqa masalalarga targ'ib tashviq qiling. Sirojiddin Shamsiddinov degan birodarimiz, ustoz Imom Mahdi kelsa bid'at ahli nima bo'ladi debdilar. Imom Mahdi kelsa bid'at ahli agar samimiy bo'lsa, qilayotgan ishi dalilga suyangan bo'lsa, xatosini anglaydi, tushunadi. U kuni bid'at ahli, sunnat ahli taqsimidan ko'ra iymon ahli, kufr ahli degan taqsim oldinga chiqadi. Hamma musulmon bo'ladi yoki kofir bo'ladi, yo musulmonlar tarafta bo'ladi yoki kofirlar tarafta bo'ladi, boshqa tanlov qolmaydi. Alloh taolo bizlarni haq tarafta turishimizni nasib qilsin, o'sha kunlarda ham, bugunlarda ham. Azimjon
Pir ummat degan birodarimiz, ustoz iltimos sizdan duo qilib qo'ying, safardaman, Alloh rozi bo'lsin sizdan, debdilar. Alloh subhanahu va taolo sizni va boshqa barcha musulmon musofirlarimizni, aka uka opa singillarimizni Alloh taolo safarlarini bexatar qilsin. Borgan safar o'lkalarida musofirchilikda o'zi yordamchi bo'lsin. Taqvo zodi rohilasi bilan o'zi ya'ni ziynatlasin. Ya'ni haromdan saqlanish, haloldan ko'p g'animatlarga ega bo'lishlikni nasib qilsin va sog'-salomat uyingizga, ahlingizga qaytib kelishingizni, xalq uchun, millat uchun xizmat qiladigan yaxshi insonlar bo'lishingizni ham Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Undan tashqari birodarlar, o'sha musofir yurgan birodarlar, butun ummatni haqqiga duo qilinglar, sizlar ham har namozinglarda bizni ham bu duoyinglardan mahrum qilib qo'ymanglar. Chunki Nabiy alayhi salotu vassalom musofirning duosi ijobat deganlar, o'sha duolaringizga biz ham muhtojmiz. Aziz Aristanov degan birodarimiz, juma ayyom bilan mu'minlar bir-birini tabriklash noto'g'ri deb gapirgandi bir qori akamiz. Shu to'g'rimi debdilar? Bular o'sha islom ummati uchun umuman manfaatsiz bo'lgan ixtiloflarni qo'zg'aydigan odamlar. Ularning gapiga quloq solmanglar. Juma bilan tabriklash, bayram bilan tabriklash, bular islom ummatining urfiy odatlaridan. Bunga o'xshagan narsalarni urfiy odatlar sifatida amal qilishlikning hech qanday xaraji yo'q. Bu bir tomonni osmonning oyog'ini osmondan qilib oladigan ish emas bu. Sahobalar hayit namozlarida bir-birlariga taqabbalallohu minna va minkum va solihul amal deyishardi. Tabrik shu. Alloh sizlardan va bizdan qabul qilsin, solih amallarimiz bilan qo'shib qabul qilsin deb duo qilishardi bir-birlariga. Tabrik ham shu ma'noda, Alloh muborak qilsin. Juma bayram, bayram kunlarini albatta bunga o'xshagan dalillari bor. Lekin bu har doim odat qilib olish yoki mana shu sunnat deb g'uluv ketish ham kerak emas. Tabriklasa, masalan, men har doim tabriklashni odat qilmayman, lekin tabriklasa Alloh qabul qilsin deyman. Misol uchun. Nima uchun? Chunki bu urf odatlarga ko'ra salom alik ma'nosiga o'xshagan gap bu. Shuning uchun bu narsalarni ya'ni g'uluv ketmaslik kerak. Shuni mavzu qilib ko'tarib odamlarga tanilish uchun ham bu bid'at deb osmonga sakramaslik kerak. Unaqalarning gapiga juda ko'p e'tibor bermaslik kerak. Ma'murjon Hamdamov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Biz Rossiyada obuv tikamiz. Terilar orasida cho'chqa terisi ham Baltali, bu ishim joizmi? Baltali nima degan? Bor demoqchi shekillidi. Yo'q, cho'chqa terisidan obuv tikishlik, oyoq kiyimi, qanday kiyim bo'lishidan qat'iy nazar tikish joiz emas. Halol terilardan tikishlik joiz. Muhammad Yunus, ustoz boshingiz omonmi, bog'lab olibsiz, deyaptilar. Ba'zilar tushunmasdan gapiryapti, ba'zilar kalaka qilyapti shekilli. Bu salla, birodarlar, salla haqida sallaning ibodat kiyimi to'g'risida biror dona hadis kelmagan u, lekin salla musulmonlarning shiorlaridan biri sifatida tarixdan bugunga qadar keladi. Salla o'ramaslik, sallasiz yurishlik bu alohida mavzu. Lekin sallani ustidan kulish, sallani kalaka qilish bu biroz xatarli narsa. Islom ummatining shiorlari, musulmonning siymosi, musulmonlar islomiga, islomini bildirib turadigan narsasiga bunga o'xshagan narsalar bilan kalaka qilish joiz emas. Muhammad Yusuf birodarimiz kalaka qilmayotgandir.
moshini bog'lab oldi deb o'ylayotgandir. Salla bu. Salla o'rab suhbat qilyapmiz. Musulmonlarning ko'zlari o'rgansin. Dinimizda kiyim odobida bu narsalar borligini bilsin uchun aytyapmiz. Yana qaytib aytamiz, salla haqida, sallaning ibodat kiyimi haqida sahih rivoyatlar yo'q. Ba'zi rivoyatlar bor, zaif, ba'zilar mavzu degan. Lekin sallani urfiy ma'noda musulmon xalqlari bosh kiyim ma'nosida Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan ham salla o'ralgani to'g'risida uni odatiy sunnat sifatida o'ralgani, hatto o'sha Abu Jahlda ham Abu Lahabda ham salla bor edi deb tanqid qiladiganlarni gapiga javob o'laroq ulamolar aytadiki, ha, shunaqa edi-yu, lekin Rasululloh o'raganlar, biz ham o'raymiz deyishadi. Bu ma'qul ma'noda, buni ko'z o'rgansin, barchamiz bilsin uchun aytib qo'yibman. Anas Anas, abror tavba qilgan imkoning bor deb so'roq qo'yib qo'yibdi. Darak gapni oxiriga so'roq qo'yilmaydi. Anas Anas profilini qo'yib olgan fantamas. Nomini Anas Anas qo'yib olibdi, o'zi fantamas bular. Maskali odamlar. Xo'p. Hazrati Imom Abu Hanifadek zotga ham kirib, xavorijlar tavba qil, ey tavba. Vaqti bor, vaqting keldi. Hali o'lmading deb Abu Hanifani yoqasiga yopishgan. Hazrati Ali'ni ham eshigining tagida turib olishib, bomdodga chiqib ketayotganlarida tavba qil, oy kofir, tavba qil, oy, hali fursating bor deb Hazrati Ali'ni yoqasiga yopishgan. Hazrati Usmonning eshiklarini qamalga olib, uyni devordan oshib tushib, soqollaridan tortib, tavba qil, oy, xilofatni bo'shat, tavba qil, vaqting bor deyishgan. Bugun Anas Fantamas lar bu gapni bizga gapirishyapti. Bir ma'noda sharaf, alhamdulillahi robbil alamin, Ali dek zot eshitgan. Usmon radhiyallohu anhu dek zot eshitgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam dek zot eshitgan ta'nalarni bir ma'noda biz eshityapmiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga ham musulmonman degan odam ta'na qilgan. U haqni gapir, voy adolat qil degan. Adolat qilmayapsan degan. Musa alayhi salatu vassalomga haqni gapir deyishgan. Bu sharaf. Anas fantamas. Damini ol qarochi. Qo'lingdan kelsa, duxungetsa kel. Xatoyimizni ilmiy asosda samimiy ayt. Eshitamiz, ko'ramiz, oyatga zid, hadisga zid bo'lsa, rahmat deymiz, yelkangga urib senga duo qilamiz. Xohlasang senga pulam beramiz. Qo'lingga bizni to'g'ri yo'lga hidoyat qilganing uchun. Uzoqdan turib olib, "Ey, haqiqatni ayt." Anas deb hijob o'rab olib, xotinlarga o'xshab, paranjini ortiga kirib olib, ichkarisida bunaqangi hezimkashlik qilib o'tirishing yarashmaydi, islom odobiga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Erkakchilikka ham to'g'ri kelmaydi. Erkak bo'lsang, erkak bo'lgin, haqiqiy rijol bo'lgin. Hamza radhiyallohu anhu aytardilarki, yuzimni faqat cho'lda tuproqdan, qumdan belkitaman. Dushman bilan qarshi yuzma-yuz gaplashaman degan. Erkakmisan Anas? Anas radhiyallohu anhu ning gaplariga, ismlariga unaqa isnod keltirma. O'zgartir nomingni. Fantamas qo'yib olgin, rosa tushasan. Fantamas qo'yib olgin. Tushasan. Sardor Sobirov degan birodarimiz, ustoz salovat aytish Qur'on kitobida yozilganmi yoki sahobalardan qolgan go'zal amalmi? Deyaptilar. Savol yaxshi, chiroyli savol, faqat ko'p e'tibor beryapman. Ko'p odamlar Qur'onda yozilgan shundoq degan jumlani ishlatadi. Qur'onda yozilgan degan jumlani ishlatmaslikni tavsiya qilaman o'zbekcha ma'nosida. Qur'oni Karimda oyat bor yoki Qur'on bo'lib nozil bo'lgan deyilsa ma'qul. Chunki Qur'oni Karim yozilgan kitob emas u. Qur'oni Karim nozil bo'lgan ilohiy dastur, u dasturni keyin mushafga, ya'ni
rasmiy Usmon mushafi qilib rasmiylashtirilgan. Tilovatning rasmini mushafga yozib qo'yilgan. Qur'onda yozilgan desa kimdir yozganga o'xshab qoladi. Bu savol odobida aytayapman, Sardor Sobirov birodarimiz sabab boshqalarga ham bu bir ta'lim bo'lsin. Qur'oni Karim yozilgan kitob emas. Qur'oni Karim nozil bo'lgan kitob. Qur'onning asli sodirlarda, qalblarda. Uning rasmi mushaflarda. Biz sodirdagi Qur'onni asl deb hisoblaymiz. Mushaf u sodirdagi qalbimizda yodlangan Qur'onning rasmi xolos u. Demak, Qur'oni Karimda salovat aytish to'g'risida oyatlar bormi degan savolga bor. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "A'ud billahi minash shaytonir rojim. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan-nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima." Sadaqallohul azim. Innalloha Alloh va malaikatahu va Allohning malaikalari yusalluna alan-nabiy payg'ambar alayhi salatu va salomga salovat aytadi. Ya ayyuhallazina amanu, ey iymon keltirganlar, sallu alayhi va sallimu taslima. Sizlar ham payg'ambariga salovat va salomlar aytinglar degan buyruq. Bu oyati karima agar juma xutbasida o'qilsa, jumaning xutbasida o'tirgan namozxonlar odatda jim bo'lib turishlari kerak. Lekin mana bu oyat o'qilsa, bu oyatning tugashi bilan jumada o'tirgan musulmonlar Allohumma salli va sallim va barik alayhi deb payg'ambar alayhi salomga salovat aytib qo'yishlari kerak. Mana shu salovat aytishlik to'g'risida Qur'oni Karimning oyatidagi buyruq. Shuning uchun mana shu oyatni dalil qilib ulamolar aytadiki, har bir majlisda Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bir marta salovat aytib qo'yishlik vojib. Farzi kifoya deydi ba'zilar. Bir marta aytib qo'yish kerak. Allohning salovati qanday bo'ladi? Allohning salovati darajat. Farishtalarning salovati duo yoki istig'for ma'nosida, insonlarning salovati duo ma'nosida. Ya'ni salovatning boshqa ma'nolari ham bor, ko'mak ma'nosi ham bor. Ba'zi sunnat inkorchilari yoki Qur'onning ma'nosini o'zlarining fikrlariga moslaydigan ba'zi odamlar salovatni Alloh salovat aytdi degani qo'llab-quvvatladi degan ma'noni ham berishgan. Bir ma'nosi bor o'zi, solluni qo'llab-quvvatlang, yordam bering degan ma'nosi ham bor. Lekin bu joyda hadis shariflar qaytlaydi oyatning salovatdan ko'zlagan maqsadini. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim menga bitta salovat aytsa, men yotgan joyimda buni eshitaman deganlar. Alloh taolo eshittiradi. Va unga javob qaytaraman. Kim menga salom bersa, alik olaman dedilar. Kim menga bitta salovat aytsa, Alloh taolo unga 10 ta salovat aytadi dedilar. Mana bu salovatlar o'sha Allohumma salli ala sayyidina Muhammad yoki namozda o'qiydiganimiz Allohumma salli ala Muhammad va ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid va barik ala Muhammad va ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrohim va ala ali Ibrohim innaka Hamidum Majid. Salovatlarning eng ma'qullaridan birlari shu. Rivoyatlari sahih kelgan. Mana bularni aytish musulmonlarga buyruq. Juma kunlarida salovatni ko'paytirish kerak. Salovatni ko'p aytgan odamning dunyo ishlarida ham juda ko'p g'am tashvishlari arishligi to'g'risida rivoyatlar bor. Oyati karimalar, hadis shariflar bularni bizga bildiradi. Abduzohir Bozorov degan birodarimiz, domla shiyalar mavlud o'qiydimi? Rahmat, shiyalar mavlud o'qiydimi debdilar.
O'zi avvalo mavludning boshlanish tariqasi yuzaga kelishligi Fotimiylarda boshlangan. Ular bu ishni boshlagan va undan keyin Ahli sunna val jamoa ulamolari biz payg'ambar alayhi salatu vasallamning tug'ilgan oylarini bayram qilib nishonlashlikda shiyalardan ko'ra haqliroqmiz degan ma'noda ahli sunna ham davom ettirgan. O'sha salovatlar aytish, sirat darslari o'tkazish, Qur'on tilovatlari qilish, ihsonlar qilish bular xilofat davrlarida juda katta an'ana bilan, juda katta tantana bilan o'tkazilgan. Usmoniylar 3 oy butun xalqqa osh bergan, bizning tilimizda aytganda. Yegulik tarqatgan, ko'chalarda sayillar qilgan, har turli ishlarni qilishgan sabab shu mavlud masalasida. Mavludning 12-chi, 13-chi, 14-chi kunlari 9-chi kundan 14-chi kungacha yoki o'sha bir hafta butun Usmoniy xilofatiga aloqador bo'lgan ulamolarni yig'ib, qorilarni yig'ib, ularga mukofot berish tantanalarini o'tkazishgan. Lekin boshlanishi shiyalardan boshlangan. To'g'ri. O'sha shiyalarda boshlangan tariqasini misol qilishib, bu shiyalarning ishi botil bu deb tashashligini sabablardan bittasi shu, ba'zi birodarlarimizni. Lekin ular singari bid'at qilish, ular singari Nabiy sallallohu alayhi vasallamni ruhlari bizga yordam beradi deyish kabi botil narsalarni aralashtirmasak, buni ya'ni boshqa ilmiy anjumanlar kabi o'tkazishlikni joizligiga hech kim shubha qilmaydi. Fantomasni bloklab qo'yaymi? Fantomas, seni bloklab qo'yaman hozir. Ya. Bu fantomas, haqiqiy fantomas shekilli bloklab bo'lmayapti-ku buni. Bir odam bloklaymiz. Uxladi fantomas. Xo'p, birodarlar, oxirgi savolni o'qiymiz. Bizni sharjimiz ham kamayib qoldi. Sardor Sobirov degan birodarimiz, ustoz sumalak taomining Fotima onamiz va Imom Hasan va Imom Husayinga qanday aloqasi bor yoki umuman aloqasi yo'qmi? Savolni umuman siz bilan bizga aloqasi yo'q. Ma'nosi yo'q savolda. Ya'ni dinimizga shar'iy nuqtai nazardan manfaati yo'q. Endi to'g'ri, siz ba'zi haligi qasidalar bor, o'sha joyda shunga o'xshagan narsalarni rivoyatini keltirib bayt qilib aytishadi. Ishonchli gaplar emas ular. Otabek ota degan profildan birodarimiz, ayol kishi g'usulda sochini yuvishi shartmi debdilar. Ayol kishi g'usulda sochining o'rilgan vaziyatda bo'lsa, soch bitta qilib o'rilgan bo'lsa, boshning o'zida soch chiqqan aslini yuvishligi shart. Hammasini yuvish shart bo'lmaydi. Hasanboy Qodirov degan birodarimiz tasbih, tahmid va takbirni so'rayaptilar shekilli, so'ra qo'yib qo'ydilar. Tasbih subhanalloh. Tamhid emas, tahmid bo'ladi. Tahmid alhamdulillah.
Takbir, Allohu akbar degan kalima. Javlon Mirza Matov degan birodarimiz mujrim nimaligini ham ayting debdilar. Mujrim jarima qiluvchi odam degani, ya'ni jinoyatchi degani. Jarima to'lashlikka loyiq ishni qilgan odamni mujrim deyiladi. Shar'iy nuqtai nazardan jinoyat qilgan odamlarni ham mujrim desa bo'ladi. Ya'ni boshqa qonunlar bo'yicha ham jazoga tortilayotgan odamni jarima ma'nosida mujrim desa bo'ladi. Lug'aviy ma'nosi shu. Abu Bakr radhiyallohu anhu ning nomlariga isnod keltirayotgan mana bu joyda Abu Bukr yana yozyapti. Bu Bukr bu. Bukrligi uchun bekim olgan. Biz haqni basharamizga aytadigan odamlarni sevamiz. Ularni hurmat qilamiz. Haqni kelib yuzimizga aytish kerak-da. Abu Bukr seni go'r to'g'irlaydi shekilli. Bukrini go'r to'g'irlaydi deydi-yu. Sen anu Bakrni ani o'qib qo'y. Sen Abu Bukrsan. Endi o'g'lingni ham Bukr demaylik. Sen o'zi asl Bukr bo'lsan kerak. Asl Bukr. Go'r to'g'irlaydigan Bukrlardan. Haqni aytsang hech qachon bloklamaymiz. Biz har doim bormiz, maydonda turibmiz. Kel, gaplashaylik, haqni ayt. Haq bo'lsa ergashaylik, nohaq bo'lsa ishimiz to'g'rilaylik. Buni har doim aytib kelyapmiz. Har kuni uchrashuvimiz bor. Har kuni bu mavzuda biz haq nima ekan, qani gaplashaylik deyapmiz. Har kuni ya'ni bu mavzularni gaplashyapmiz biz. Sallarga o'xshab, hozir xotin desam ham xotinlarga biroz haqorat bo'ladi sallar. Xotinchalik emas sallarda. Bekim olasan, nomini Abu Bakr deb qo'yib olasan, o'zi bukursan. Na bir shar'iy asosing bor. Haqni gapir. Masharangga haqni gapirdim. Saroy millasi, tavba qil, tog'ut, haqqi gapir. Bu nima degani? Radio misalsanlar? Eshitasanlar hammi? Quloqlaringga gap ham kiradimi? Quloqqa gap kirishligidan tashqari uni analiz qila olasanlarmi? Nima qilyapman men o'zi? Qatta o'tiribman men. Deysanmi o'zlaringga? Erkak misallar kel yo'q bormayman qamatib qo'yasan deyapti. Qamalishdan bir bandadan qo'rqasan u Allohdan qo'rqish haqida bizga tavsiya berasanmi? Salla Allohdan qo'rqish haqida gapirmalaring. Bandadan qo'rqasanlar. Qamatib qo'yamishman men. Misrda Abdulloh Zufari qamatib qo'ysa, mana shu bolalar chiqib olib, Abror Abdulloh Zufari Misrda turib qamatib qo'ydi deyishdi. Bular haqiqiy bukur odamlar. Bularni go'r to'g'irlaydi. Sutak. Abdulloh To'xtayev, Sami Yusufni eshitsa joizmi? Nima qilasiz eshitib shuni? Qur'on eshiting undan ko'ra. Ilm o'qing, o'rganing. Obijon Sobirov Alaq surasi haqida so'zlab bering debdilar. 3 soat gapirish kerak bo'ladi. Hozir endi buni kelasi suhbatlarga bir to'xtalamiz. Tafsirlarni ham Alloh nasib qilsa, sekin-sekin gapirib aytamiz inshaalloh. O'rni kelganda. Ahmadjon Qalbayev degan birodarimiz mendan yoshi katta odam suralarni xato o'qiyapti. Shunda men nima qilsam bo'ladi? Tushuntirib bersangiz iltimos. Namozga o'tayotgan bo'lsalar, namoz buziladigan darajada xato o'qiyotgan bo'lsalar, unga tushuntirish kerak. Namozni buzmaydigan darajada o'qish kerak. Namozni buzadigan darajadagi odam imomga o'tishi joiz emas. Siz bilsangiz o'tishingiz kerak.
bo'lmasa, gapingizni olmasa, fitna bo'lib ketadigan bo'lsa, o'zingiz namozingizni qayta o'qib olasiz. Namozni buzadigan darajada o'qigan bo'lsa. Halilulloh Hamidov degan birodarimiz. Domla assalomu alaykum. Turkiya paypog'ini fatvo bor deyishdi. Qays kiysa mas tortsa joizmi debdilar? Bu ashal mas degan o'shunaqangi bir javrob tarqatilgan edi. O'shanga fatvo yuzasidan ba'zi ulamolarimiz fatvo berishgan edi. Ya'ni mahsining sifatlari topilgani uchun o'sha u bilan kiyib ya'ni bir chaqirim bemalol yursa bo'lishligi, suv o'tmasligi, ya'ni mahs tortganingizda nami oyog'ingizga yetmasligi, o'zi kiyganingizda oyog'ida bog'ichsiz turishligi kabi bir qancha sifatlari bor. 10 ga yaqin sifati bor shurumbuloni keltirganlar. Bularni hammasini qilib ko'rib, o'shani fatvosi berilgan edi. Keyinchalik bunga o'xshagan mahs uchun ya'ni javrob uchun moslangan turli xil shu ya'ni narsalar chiqib ketdi. Umuman birodarlar, mahsiga mashq tortishda ixtilof yo'q. Javrob masalasida shartlar bilan unga joiz deyilgan. O'sha ashal mesni joiz deyilgan. Qolganlari to'g'risida meni ma'lumotim yo'q. Lekin paypoqqa mashq tortib yurgan odamlar, yana o'rniga uchun qaytaramiz, namozlari namoz bo'lmaydi. Oddiy paypoq javrobni o'rniga o'tmaydi. Shuning uchun javrob haqida kelgan matnlar, javrob haqida kelgan hadislarni oddiy paypoq deb tarjima qilib olib, oddiy paypoqqa fatvo berayotganlar dalilni noto'g'ri ishlatayotgan odamlar. Ularning gaplariga aldanib, namozingizni barbod qilib qo'ymang. Bir kishi so'radi mendan. 5 yil paypoqqa mahs tortib namoz o'qiganman, nima bo'ladi? 5 yilni qazosini o'qiysiz. Meni gapim emas, ulamolarning gapi bu. Hamma barcha ulam bil ittifoq, jumhur buni bir ittifoq aytadi. Ixtilof qilgan yo'q deyarli. Barchalari javrobning shartlarini alohida zikr qilishgan. Nima uchun javrobga shart zikr qilingan? Chunki javrob paypoq bo'lib qolmasligi uchun mahsining sifatlariga yaqinlashtirish uchun shartlar qo'yishgan. Mahsining sifatlariga yaqinlashsa, mahsiga mashq tortish to'g'risidagi hadislar javrobga mashq tortish haqidagi hadislarni quvvatini kuchaytiradi. O'shanda joiz bo'ladi. Bo'lmasa, javrobga mashq tortish haqidagi hadislar oyati karimadagi oyoqni yuving degan buyruqni istisno qila olmaydi, o'rniga o'ta olmaydi. Qoidasi shu. Bu qoidani bilgan odam namoziga, ibodatiga ehtiyot bo'lsin. Oddiy paypoqqa mashq tortib namoz o'qimasin. Jaholat bilan bilmasdan, so'ramasdan o'qib qo'ygan bo'lsa, mana Abdulloh Zufarga o'xshaganlarning gapiga aldanib qolgan bo'lsa, namozingizni qaytadan o'qing. U namoz namoz bo'lmaydi. Bu abrorning shaxsiy gapi emas. Ulamolarning bil ittifoq hammasini gapi. Chunki javrob haqidagi hadis 2-3 ta hadis bor. Ikkitasi zaif, bittasi sahih. O'sha sahihni ham tanqidi bor. Tanqidga uchragan hadis oyatdagi oyoqni yuving degan buyruqni o'rniga kuchi yetmaydi. Shuning uchun ulamolar javrobni mashq tortishligi joiz bo'lishligi uchun shaffof bo'lmasin, suv o'tadigan bo'lmasin, o'zi kiyilsa yuradigan bo'lsin, u bilan safar qilsa bo'lsin kabi shartlarni qo'yishib, o'sha javrobning sifati mahsiga o'xshasin uchun harakat qilishgan. Agar javrobning sifati mahsiga o'xshab qolsa, mahsiga mashq tortish to'g'risidagi hadislar mutawatir. Inkor qilgan odam kofir bo'ladigan darajada quvvatli gaplar. Demak, o'sha quvvatli gapga amal qilib, endi oyatni o'rniga javrobga o'sha sifatlar bilan mashq tortsa bo'ladi deyishgan. Ilmiy buni javobi shundan iborat. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته